Assalomu alaykum, Ramazon hammalarga muborak bo'lsin. Ana bu yog'iga bilasizlar, sezon boshlandi, hozir qarayman. Ramazon aytib qoldik eshingizga, Xudoyim, o'g'il bersin beshingizga, ota bir kamon, bir chiqarib qaray, 15 ming. 15 ming? Narx ko'tarilib ketdi-ya. Charchaga dilingiz bo'lsa 15 ming berishim kerak. Hatto hozir sizlarga tayinlab chiqqanman bu sanga, buni sanga. Ro'za tutasizlarmi chiqib? Sezon boshlandi. 15 mingga ko'tarilib ketdi. Bayram yaxshi kutib olinglar. Hammalarga yaxshi kayfiyat, mumkiningizlar, fayziy va barakali bo'lsin.